Hiç etibar bergen mi sen? Mehmonxona biz yaşab turgan hayotga o'xshaydi. Odamlar bir yerde yaşab, bir yerde tunashadi-yu, vaqt soati kelib bu yerni tark etishadi. Mehmonxonani yo'qotish. Bir narsa aytib qo'yaylar. Krashk ko'zing ko'rib qo'yibdi. Mana shu villa egasini o'ylamagan deganmi-de? Biz tayyormiz. Mr. Park, they support your idea and they are ready. Shundan kelib chiqib gapimni qisqa qilaman. Bu mehmonxona hech qanday franchayzerga muhtoj emas.